Assalomu alaykum. Hurmatli tinglovchilar, bugungi mavzumiz atom yadrosining asosiy xususiyatlari. Bizga ma'lumki, atom yadrosi 20-asrlarda vujudga keldi. 20-asrgacha atom yadrosi haqida gapirish imkonsiz edi. Demak, 20-asr demak 1896-yil Bekerel tomonidan radioaktivlik hodisasi kashf etildi. Radioaktivlik hodisasi kashf etilgan so'ng atom yadrosi o'zidan har xil atom o'zidan har xil nurlanish chiqarishi kashf etildi. Keyinchalik Thomson tomonidan elektron kashf etilishi o'zining modulini tasdiq qildi Thomson. Rutherford o'sha Thomson modulini tekshirmoqchi bo'lib, alfa zarralar bilan oltin folgani bombardimon qilgan paytda oltin folgadan alfa zarrachalar turli xil burchaklarga og'di. Bu og'ish natijasida ayrim alfa zarralar 90 gradus ortga qaytganligini ko'rdi. Demak, atomning o'lchami bizga ma'lum 10^-8, ya'ni 1 angstrom 8 10^-8 santimetrga teng va buni yadro o'lchamidan 10^-5 marta, ya'ni 100 ming marta katta o'lchamda. Demak, yadro, demak, atom markazda to'plangan ekan, markazda ekan joylashgan, asosiy massa yadroda to'plangan. Rutherford shunday xulosaga keldi. Demak, alfa demak zarracha bombardimon qilganda alfa orqaga qaytdi ayrim qismi. Bu orqali Rutherford atom markazida yadrosi uning atrofida elektronlar orbita bo'ylab harakatlanadi degan tushunchani berdi. Undan keyingi qarashlar, demak, bu Einstein o'zini planetar modulni tushuntirib bera olmadi. Bohr o'zining postulatlar tarzida bu modulni yaxshilab tushuntirib, postulatlar tarzida isbotlab ko'rsatib berdi. Demak, bunga reja orqali gapiradigan bo'lsak, rejamiz, demak, atom yadro asosiy xususiyatlari birinchi. Rejamiz ikkinchi, massa soni, atom yadrosi asosiy zaryadi va massasi. Uchinchi, atomning o'lchami, zichligi. To'rtinchi, bog'lanish energiyasi. Demak, atom yadrosi o'lchami fermi atrofida, ya'ni bir fermimiz o'tgan video darsimizda ham tushuntirib o'tgandi, 10^-15 metrga teng. O'sha o'lchamdagi kattalik. Yadro fizikasi eng yosh fanlardan biri hisoblanadi. Atom yadrosining tuzilishi, xususiyatlari, yadroda sodir bo'ladigan jarayonlarni o'rganadi. Demak, 20-asrgacha atom yadrosi haqida hech narsa ma'lum bo'lmasdan, atom moddaning kichik bo'linmas zarrasi deb hisoblab kelinar edi. Demak, atom yadrosi, demak, ikki xil zarradan tashkil topgan, bu proton va neytron. Proton zaryadli zarra, bizda proton Mendeleyev teoriyasi sistemasidagi elementlarning tartib raqamiga teng. Ya'ni protonlar soni Mendeleyev davri sistemasida tartib raqamiga yoki bo'lsa zaryadi, yadroning o'sha zaryadiga teng bo'lgan qiymatni qabul qiladi. Ya'ni protonlar soni orqali biz o'sha elementni zaryadini aytishimiz mumkin. Misol uchun vodorodda bitta proton var, zaryadi 1ga teng. Geliyda 2ta bo'lsa, 2ta protonga ega, zaryadi 2ga teng, 2ta zaryadga ega. Proton 1919-yilda Rutherford tomonidan kashf etilgan. Ya'ni bunda o'sha yadrolarda turli xil to'qnashuvlarni o'rgan paytda nisbat zaryadli zarralarning izlari qayd etildi. Bu zarralar protonlar deb ataladi. Ya'ni protonlarning massasi 1836 marta, ya'ni elektron massasidan 1836.115 marta katta. Yoki grammlarda oladigan bo'lsak, 1.67·10^-24 gram deb olishimiz mumkin. Yadro tarkib kiruvchi ikkinchi zarramiz neytron hisoblanadi, ya'ni neytral zarra. Neytral, ya'ni zaryasiz bo'lgan zarra. Bu neytronlar massasi protonlar massasiga yaqin, ya'ni 2.5 elektron massasiga og'irroq, ya'ni 1838.168 elektron massasiga teng yoki 1.67 1.100.000 dan 67.495 ko'paytirib 10^-24 gramni tashkil etadi neytron massasi. Neytron neytral zarra, u hech qanday maydonda iz qoldirmaydi. Yadroning ichida proton va neytron mutlaq turg'un zarralar, ya'ni yashayveradi, ya'ni proton neytronga aylanib turadi, bir-biriga o'tib turadi, ya'ni bu pi mezonlari orqali ta'sirlashuv amalashadi. Buni keyinroq tushuntiraman. Neytron erkin holatda uzoq vaqt yashamaydi, ya'ni 1000 sekunddan keyin, yarim embrisor 1000 sekundga teng, undan keyin u boshqa zarralarga, protonga, elektronga, elektron neytrinosiga aylanib ketadi. Atom fizikasida ma'lumki, zaryadli massasi elektron mexanik momentiga ega bo'lishi bilan birga magnit momentga ega bo'lishi kerak. Ya'ni Bohr magnitoni haqida gapiradigan bo'lsa, Bohr magnitoni 9.127·10^-21 erk / Gaussga teng bo'ladi. Ya'ni protonning spini
Yani elektr zaryadi spini 2'den 1'ga teng, massasi katta bo'lganligi uchun protonning magnit momenti 5.5 10 darajasi minus 24 erg sekund gaussga teng. Yani yadro magnitoniga teng bo'lish kerak edi, lekin yadro magnitonimiz protonning bor magnitonidan farq qilyapti. Yani 1836 bütün ondan bir yadro magnitoniga teng bo'lyapti bor magnitoni. Yani proton va neytronlarning magnit momentlari proton neytron markazlarda yalang'och proton atrofida, misol uchun, yoki neytron atrofida pi mezonlar buluti hosil bo'ladi. Ya'ni Yukawa mezonlari, ya'ni Yukawa 1935-yilda pi mezonlarni ilgari surgan, ya'ni proton neytronlar orasida ta'sirlashuv pi mezonlar orqali boradi deydi. Pi mezonlar orqali boradi deydi. O'sha pi mezonlar orqali ta'sirlashuvda yalang'och proton atrofida ma'lum bir vaqtda, masalan, T vaqt ichida pi 0 buluti bo'lishi mumkin. Yoki pi minus buluti bo'lsa, u neytronga aylanadi. Yani pi 0 bilan protonni zaryadini qo'shadigan bo'lsa 0 ga aylanib ketadi, neytronga aylanadi. Yani masalan, ma'lum bir t 1 minus t vaqt mobaynida esa protonning atrofida pi 0 buluti ham bo'lishi mumkin. U holda o'rtacha magnit momenti haqida gapirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, atom yadrosini asosiy xususiyatlarini o'rganadigan bo'lsak, atom yadrosi turg'un yoki radioaktiv bo'lishi mumkin. Ya'ni turg'un bo'lishi mumkin degani, yani, Mendeleyev davri sistemasini ko'radigan bo'lsak, endi davri sistem elementlarining joylashishi orqali biz ayrim elementlarda tabiatda mavjud, ayrimlari mavjud emas. Ayrimlari ma'lum bir vaqt yashab, boshqa elementga aylanib ketadi. Ya'ni turg'un yoki radioaktiv bo'lishi mumkin. Turg'un elementlar tabiatda barqaror elementlar hisoblanadi. Bular misol uchun keyinchalik tushuntiraman. Sehrli sonlar, magik sonlarga teng bo'lgan yadrolar hisoblanadi. Ya'ni yadroning asos xarakterlovchi xatlaridan biri massa soni. Buni A harfini bilamiz. Elektr zaryadi massasi katta ham, to'la bog'lanish energiyasi, massasiga bog'liq oldi radiusi, spini, magnet momenti, elektr kvadropol momenti, izotopik spini, shu bilan to'lqin funksiyasiga ega bo'lgan juftligi bilan xarakterlanadi. Demak, o'sha kattaliklar asosiy xususiyatlarini, yadro asosiy xususiyatlarini belgilab beradi. Ya'ni yadrolar aytib o'tdim, turg'un bo'lishi mumkin, radioaktiv bo'lishi mumkin. Radioaktiv yadrolar o'zidan 3 xil nurlarni chiqaradi. Ya'ni radioaktiv yadrolarning o'zining xarakterlovchi kattaliklari bor. Masalan, emirilish turi, masalan, alfa, beta, gamma nur bo'lishi mumkin. Bu undan tashqari emirilish davri radioaktiv elementlarda har xil bo'ladi. Masalan, uchun ma'lum bir elementda sekundlarda yashasa, ma'lum bir elementlar masalan yillar davomida yashaydi. Masalan, uchun uranni olib ko'radigan bo'lsak, uranning yarim emirilish davri million yilga teng. Ya'ni million yilda masalan 100 ta uran mavjud bo'lsa, masalan bu yerda million yildan keyin o'sha radioaktiv 50 ta uran yadrosi qoladi o'sha yerda. Demak, asosan 3 xil nurlarni chiqaradi radioaktiv paytda. Alfa bu gel atomining yadrosi, beta elektron ekanini aniqlagan, gamma elektronning to'lqin yoki foton deyishimiz mumkin. Atom yadrosi zaryadi va massasi haqida gapiradigan bo'lsak, demak, massa soni nima? Atom yadrosi proton va neytronlardan tashkil topgan, aniqlangan. Protonlar soni Z, neytronlar soni n ga teng. Misol uchun ularni birgalikda protonlar neytronlar yig'sak massa sonini beradi. Massa sonimiz A katta harfini belgilasak Z plus n ga teng bo'ladi. Demak, barcha yadro reaksiyalarida massa soni saqlanadi. Yadro reaksiyasi deganda yadroni o'sha ta'sirlashuv radiusiga kirib, yadroda turli xil o'zgarishlar ro'y bersa, ya'ni radiusi deganimiz 10 darajasi minus 15 metr, ya'ni Fermi atrofiga kirib yadroda turli xil o'zgarishlar sodir bo'lsa, yadro reaksiyasi sodir bo'ladi. Hamma yadro reaksiyalarida massa soni saqlanadi. Bunda nukleonlar, baryonlar soni saqlanish qonuni ham deb ataladi. Ya'ni nukleonlar soni, ya'ni nukleon deganimiz proton va neytronlarning umumiy nomlanish nukleon. Ya'ni nukleon deyilishga sabab yadroning ichida protonni neytrondan ajratib bo'lmaydi. Shuning uchun biz ikkalasini birgalikda nukleon deb ataymiz. Ya'ni baryonlar soni saqlanadi. Baryon deganimiz biz o'tgan video darsimda ham aytib o'tganman, baryonlar 3 ta kvarkdan tashkil topgan. Elementar zarralar edi. Baryon soni hamma vaqt saqlanadi. Baryon soni saqlanadi. Baryonlarga proton, neytron, kiprionlar kiradi. Bularning soni ham bor, saqlanadi. Saqlanish qonuni bilan ro'y beradi. Undan tashqari lepton soni saqlanish qonuni ham bor. Leptonlar soni ham yadro reaksiyalarida saqlanadi. Masalan, bizga masalan X ximiyaviy element berilgan bo'lsa, X ximiyaviy belgisi X bo'lgan element, massa soni A, zaryadi Z bo'lgan element berilgan bo'lsa, bu yerda proton va neytronlar yig'ilsa, massa sonini beradi. Tartib nomer Z bo'lgan biror element atom yadrosining zaryadi, zaryadiga ega bo'ladi. Masalan, uchun vodorod element uchun Z-imiz zaryadimiz 1 ga teng. Ya'ni u plus elektron zaryadiga teng, zaryadni olib yuradi. Bitta protoni bor.
yadronun zaryadı plus elektron zaryadiga teng. İkinci elementimiz mesela geliy element yadrosida zaryadi 2ga teng. Zaryad miqdori 2ta elektron plus 2ta elektron zaryadiga teng zaryadga ega bo'ladi. Kislorodda yadrosi uchun 8ta zaryad 8ga teng, protonlar soni 8ta 8 musbat elektronni o'zi bilan olib yuradi. Og'ir elementlar keladigan bo'lsak, tabiatda eng ko'p uchraydigan og'ir elementimiz bu uran yadrosi hisoblanadi. Uranimiz 92-chi element, zaryad miqdori plus 92 elektron zaryadiga teng bo'ladi. Massa moddiy obyektning eng muhim xarakteristikasi hisoblanadi. Ya'ni massani biz bilamiz, mexanikada ham o'rganganmiz, massani ta'rif berganmiz. Ya'ni bu yerda mexanika o'rgangan paytimizda jismning gravitatsiyasi yoki bo'lmasa inersiyasi o'lchov deb o'rganganmiz. Lekin biz yadro fizikasi massa qo'shimcha sifatida energiya o'lchovi ham hisoblanadi. Energiya o'lchovi bo'lib xizmat qiladi. Yadro massasi atom massa birligida o'lchanadi. Ya'ni ma'lumki atom neytral holatda bo'ladi. Bir massa atom birligi, ya'ni uglerod atom, uglerod 12 massasi 12dan bir qismiga olingan. Bu biz Avogadro soni qiymati orqali topadigan bo'lsak, massa atom birligi va gram orasida bog'lanishni topishimiz mumkin bo'ladi. Bir massa atom birligimiz 1.6 × 10^-24 gramga teng. Bu massa atom birligi. Demakki, Einstein qarashida ko'ra massa bilan energiya orasida bog'lanishni oson har qanday m massali obyektga ma'lum bir massaga ega mos ravishda energiya to'g'ri keladi. Yoki aksincha energiyaga m barobar e taqsim c kvadrat tenglik bilan ifodalanuvchi massa to'g'ri keladi. Ya'ni energiyaga ma'lum bir massa to'g'ri kelsa, massaga ma'lum bir energiya to'g'ri keladi. Buni Einsteinning e barobar mc formulasidan topishimiz mumkin. Massa atom birligi mos keluvchi energiya. Ya'ni biz yadro fizikasida energiya m plus massa bir xil birlikda o'lchanadi. Ya'ni o'tgan darsda o'tgani mevlarda, gevlarda yoki bo'lmasa tevlarda o'lchashimiz mumkin. Ya'ni mega elektron volt degan 10^6 elektron volt. Ya'ni elektron voltni aytadigan bo'lsak, potensial farqi 1 volt bo'lganda bitta elektronni olgan energiyasi. Lekin bizda yadro fizikasida energiya m plus massa bir xil birlikda o'lchayapti. Ya'ni biz bu yerda yorug'lik tezligini 1 ga teng deb qabul qilamiz. Ya'ni yorug'lik tezligida jism harakatlanyapti. Yoki bo'lmasa yorug'lik tezligini 1 ga teng deb olsak, o'sha narsa kelib chiqadi. Ya'ni bu yerda biz gramda oldik. Gramni biz energiyaga aylantiradigan bo'lsak, 1.6 × 10^24 gram deganda bir massa atom birligini buni energiyaga aylantirib o'tgan bo'lsak, 931.5 mevga teng bo'ladi. Ya'ni massalar hisoblagan paytimizda biz bemalol mana shu qiymatni qo'yib ketishimiz mumkin sening o'rniga. 931.5 mevni qo'yishimiz mumkin. Demak, yadro fizikasida massa va energiya elektron voltlarda o'lchanadi deb aytib o'tdim. Elektron voltimiz bizni mexanikaviy birliklarga aylantiradigan bo'lsak, misol uchun mexanikada bilamiz, biz energiyaning birligi joul, yoki bo'lmasa sig sistemasi erk bilan aniqlanadi. Biz bir elektron voltimizni erkga aylantiradigan bo'lsak, 1.6 × 10^-12 erkga teng bo'ladi. Teng bo'ladi. Yoki joulni aytadigan bo'lsak, joulimiz 1.6 × 10^-19 joulga teng bo'lyapti. Ya'ni bir elektron voltimiz 1.6 × 10^-19 joulga teng bo'ladi. Elektron voltdan katta birliklar mavjud. Bular masalan kev, mev, gev, tev. Bu alt qo'shimchalar bilamiz, kevimiz 10^3 ga teng bo'ladi. Ya'ni 1 kevimiz 10^3 elektron volt, 1 mevimiz 10^6 elektron volt, 1 gevimiz 10^9 elektron volt, 1 tevimiz 10^12 elektron volt ga teng bo'ladi. Relativistik mexanikada asosan tezlik bilan harakat qilayotgan jismning to'la energiyasini yozishimiz mumkin. Mana E barobar m0c kvadrat plus t. Ya'ni bu yerda to'la energiya bo'lyapti E. m0c kvadrat tinch holatdagi energiyasi, t-miz kinetik energiyasi. Demak, izotopga keldik. Demak, izotop bir xil zaryadga, ya'ni massa bir xil sonli protonlar soniga massa soni esa har xil bo'ladi. Bunday yadrolar izotoplar deb ataladi. Masalan, misol keltiryapman. Demak, misol sifatida kislorodni izotoplarini keltirishim mumkin. Kislorod masalan 16, 17, 18 izotoplar. Bu yerda zaryadimiz bir xil, ya'ni 8 ga teng.
massa sonimiz har xil bo'lyapti. Massa soni farqlanishi neytronlar soni farqlanishi bilan tushuntirishimiz mumkin. Masalan, kislorod 16 da 8 ta proton, 8 ta neytron bor. Kislorod 17 da 8 ta proton, 9 ta neytron. Ha, kislorod 18 da 8 ta proton, 10 ta neytronga ega bo'lyapti. Bundan tashqari tabiatda juda ko'p izotoplar uchraydi. Bular birga aytish, masalan, bular mashhurlarimiz uchun xlorni izotoplar keltirish mumkin. Xlor 35, 37. Xlorni Mendeleyev davr sistemasidagi ko'rishimiz mumkin. Massa anosi, demak 35 butun, undan 5 keting massa soni. Demak, farqlanish, demak, xlorni ikkita izotopi tabiatda aralashgan holda uchrashini ko'rsatyapti. Yoki vodorodni mashhur bo'lgan izotoplardan 3 ta izotop bor. Masalan, vodorod. Birinchi vodorod deymiz, ikkinchi deuteriy, uchinchisi tritiy. Bu yerda zaryadi bir xil, neytronlar soni o'zgarib boryapti. Birinchi vodorod birinchi izotopida neytron yo'q, keyin ikkalasida bitta ikkita neytronga ega bo'lyapti. Yoki tabiatda eng ko'p uchraydigan elementlarda uran. Uranning ikkita izotopi tabiatda uchraydi. Uran 235, uran 238. Uran 235 tabiatda juda kamroq miqdorda, uran 238imiz tabiatda juda ko'p uchraydi. İzotoplar kimyoviy xususiyatga ega bo'ladi, lekin fizikaviy xususiyatlari massa soni, tog' juftliklari va hokazolari turlicha bo'ladi. Endi izobarlarga kelyapmiz. Massa soni bir xil, zaryadlari har xil bo'lgan yadrolar izobar yadrolar deyiladi. Masalan, izobar yadrolarni keltirishim mumkin. Massa soni bir xil. Berilli 10, bor 10, uglerod 10. Demak, birinchi yadroning protonlar İkinci yadronun neytronlariga, ikinci yadronun protonlar, birinci yadronun neytronlariga teng bo'lsa, ko'zguli yadrolar deyiladi. Ya'ni ko'zgu. Birinci yadrodagi protonlar soni ikinci yadrodagi neytronlar soniga teng bo'lyapti. Ya'ni buni misol keltiryapmiz. Vodorod 3-chi izotop, tritiy bilan geliy 3. Tritiyda bitta proton bo'lsa, geliy 3da bitta neytron bor. Geliy 3da 2ta proton bor. Tritiyda 2ta neytroni mavjud. Ya'ni ko'zgu. Bir-biriga qaram-qarshi, ya'ni protonlar soni neytronlar soniga teng bo'ladi ikkinchi yadrodagi. Ya'ni undan tashqari juda ko'p keltirishim mumkin ularni. Ichida masalan berilli bilan berilli 7 bilan 7. Yadrolarni ham xuddi shunday tushuntirishim mumkin. Proton va neytronlar soni bir-biriga teng bo'lyapti. Ya'ni protonlar soni ikkinchi yadrodagi neytronlar soniga, ikkinchi yadrodagi protonlar soni birinchi yadrodagi neytronlar soniga teng bo'ladi. Ko'zguli yadrolardan biri radioaktiv bo'ladi. Har qanday o'zgarishda so'ng bir-biriga o'tadi. Ya'ni masalan, tritiy radioaktiv u betta emirilish natijasida geliy 3ga o'tadi. Geliy 3ga o'tib, betta emirilish beradi, geliy 3ga aylanadi. Ya'ni ko'zguli yadro xususiyatlarini o'zim ilmiy tadqiqotimda o'rganganman. Bu yerda masalan, tritiy bilan geliy 3ni, berilli 7 bilan litiy 7ni o'rganganman. Bularning xususiyatlari bir-biriga yaqin. Ya'ni yadroning ichida proton, neytronni farqlab bo'lmaydigan, farqlab bo'lmaydi deb tushuntirgandim. Demak, yadroning ichidagi o'sha proton va neytronlar soni bir xil bo'lgani uchun ularning xususiyatlari bir-biriga yaqin, ya'ni to'qnashuvlarda, jarayonlarda bir-biriga yaqin xususiyatlarini namoyon qiladi. Endi keyingi katta narsalarimiz yadroning o'lchami, zichligi. Yadroning o'lchami, yadroning mavjudlik sohasi. Ya'ni yadro kuchlarining ta'sir sferasi hisoblanadi. Yadroning o'lchami R 10 darajasi minus 15 metr atrofida bo'ladi. Ya'ni buni 1 fermiga teng deb qarashimiz mumkin. Ya'ni 1 fermimiz 10 darajasi minus 15 metrga teng. Turli xil usullar bilan yadroning taxminan shar shaklda ekanligi, aniq chegaraga ega ekanligini, radiusi massa soniga bog'liq ravishda oshib borishini ko'rsatadi. Ya'ni masalan yozamiz, masalan, radiusini R yadroning radiusi bo'lsa, teng bo'ladi R nolovoy A darajasi A ning 3/1 darajasi, ya'ni massa sonining 3/1 darajasiga bog'liq. Ravishda o'qiladi. Demak, massa soni oshib borgan sari yadroning radiusi ham ma'lum bir miqdorda A ning 3/1 darajasiga bog'liq ravishda oshib boradi. R rolimiz bu yerda doimiy qiymat, har xil eksperimentlarga qarab u 1-2 dan 1-4 fermigacha oralig'ida qiymatni qabul qiladi. Yadro reaksiyalarida turli xil qiymatlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Yadroni shar shaklda deb qarasak, demak, hajm birligidagi nukleonlar sonini topishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz bunda topishimiz uchun nukleonlar sonini
masa sonunu hacmiye bulamız. Yani hacmi biz şer şekil desek, şerin hacmi bulamız. Şerin hacmi arka alıp biz, mesela pi yer kub desek, yer masafını bulamız, radyusunu bulamız, yadranın. Pi'nin kıymetini bulamız, sabda topsak, 10 derece 38 nüklon santimetre kub çıkadı. Yani 1 santimetre kubda 10 derece 38 nüklon mevcut. Yadran zişliği, hacim birlikdeki nüklonların massası var. Yani yadranın zişliğini topladığını bulsak, hacim birlikdeki nüklonların massasını topuşumuzda doğru geliyor. Yani nüklonlar son toptık biz, 10 derece 38 nüklon santimetre kub oldu. Massa atom birlikini bilmemiz, 1.66, 10 derece 24 kubu. İkilesini birlikte kub eğitirsek, bir de kıymet çıkardı. 100 kubu da 10 derece 6 tonla santimetre kub. Yani bu degani juda katta zişlik tasavvurimizga keltirishimiz mumkin. Yani 1 santimetr kub hajmda 100 million tonna mavjud ekan. Endi asosiy tushunchalardan biri bog'lanish energiyasi yadroning. Bog'lanish energiyasiga ta'rif beraman. Bog'lanish energiyasi nukleonlarga kinetik energiya bermasdan nukleonlar orasidagi bog'lanishni uzish uchun kerak bo'lgan energiyaga aytiladi. Yani bağlanış energiyası, nükleonlar kinetik energiye vermezsen, onlar da orasındaki bağlanışını buzadırken, gerek bulgen energiye geçtiler. Şimdi doğru istemezsen, hem element yadrolarda her kıl bağlanış energiyası iyi. Ben ilmi tatkuatımda, kislorod yadrosunu kopra örgün gelmen, kislorod yadrosunun bağlanış energiyası 127.3 mevge teng. Yani kislorod energiyasidagi kislorod yadrosidagi har bir nukleonni biz ajratib yuborishimiz uchun, nukleonlarga parchalab yuborishimiz uchun kamida 127 MeV energiya berishimiz kerak. Ya'ni ularga, masalan, nukleonlarga biz kinetik energiyasini hisob qilganimiz yo'q. Ya'ni alohida-alohida nukleonlarga energiya berib chiqsak, o'sha 127 MeVdan kislorod yadrosi bemalol nukleonlarga, proton, neytronlarga parchalanib ketadi. Yo'q, alfa zarayoni ko'proq o'rganganman. Alfa zarayoni bog'lanish energiyasi 28.3 MeVga teng. Yani alfa zarayan biz ikkita proton, ikkita neytronga parçalashimiz uchun kamida 28.3 MeV energiya berishimiz kerak bo'ladi. Bu energiya yadrodagi nukleonlarning o'zaro ta'sir qonuniyati hozircha noma'lum bo'lsa ham, energiyaning saqlanish qonuni nisbiylik nazariyasiga massa bilan energiya orasida bo'ladigan Einsteinning mashhur formulasi E=mc² ifodasidan topishimiz mumkin bog'lanish energiyasi. Yadroda nukleonlar soni oshib ketavergan sari ularning bog'lanish energiyasi oshib ketadi. Bog'lanish energiyasini biz ko'radigan bo'lsak, agar yadroning massasi m bo'lsa, masalan, n neytrondan z protondan tashkil topgan, nukleonlar massa soniga to'g'ri keladigan massalar yig'indisi, ya'ni nukleonlar massa sonini yig'ib chiqamiz, masalan, z m p, ya'ni Z zaryadi, MP protonning massasi plus N MN. Nimiz neytronlar soni, MNimiz neytronning massasi. Ikkalasining yig'indisini beryapti. Endi biz yadroning massasini biz hisoblashimiz mumkin. Yadroning massasini oladigan bo'lsak, yadrodagi yadroning massasi alohida proton va neytronlar massasi kichkina ekan. Kichkina chiqadi ekan. Kichkina chiqadi ekan, demak, bunda proton neytronlar massasi yig'indisidan biz yadroning massasini ayiradigan bo'lsak, defekt massa chiqadi. Ma'lum bir defekt massa, qoldiq massa chiqadi, defekt massa. Bu massalarning farqini defekt massa deb ataymiz. Defekt delta m imiz, ya'ni protonlar massasining yig'indisi umumiy. Neytronlar massasining yig'indisini qo'shib, yadroning massasini ayiradigan bo'lsak, ma'lum bir defekt chiqadi. Endi massa defekti nukleonlarga jiftlashish, nukleonlarni jiftlashish yadroni hosil qilish natijasida ajralib chiqadigan energiya bog'lanish energiyasi kattaligini ifodalaydi. Ya'ni bog'lanish energiyasi kattaligini ifodalaydi. Buni Einsteinning MC delta MC kvadrat formulasidan topishimiz mumkin, E barobar. Bu formula orqali biz nukleonlarni, ya'ni har bir yadroning bog'lanish energiyasini shu formula orqali chiqarishimiz mumkin. Demak, hozirgi vaqtda yadroning massasini yuqori aniqlikda o'lchash kerak. Yani defekt massa, ya'ni yadro bog'lanish energiyasini katta aniqlik bilan aniqlash imkonini bermoqda. Ya'ni biz zamon rivojlanib boryapti, yadroning massasini turli xil usullar bilan o'lchanyapti. Bu o'lchay massiv spektrograflar orqali o'lchanib, ularning bog'lanish energiyasi ham aniq qiymatlari keltirib chiqarilyapti. Endi
yadro bog'lanish energiyasining bitta nukleonga to'g'ri keladigan qiymati solishtirma bog'lanish energiyasi keladi. Ya'ni solishtirma bog'lanish energiyasini epsilon bilan belgilasak, biz bog'lanish energiyasini massa soniga bo'lamiz. Ya'ni bunda bitta nukleonga keladigan to'g'ri keladigan energiya chiqadi. Ya'ni bunda masalan barcha elementlarda 8 MeV atrofida bo'ladi. Yengil elementlar bog'lanish energiyasi kamroq. Og'ir elementlarga borgan sari bog'lanish energiyasi kamayib boradi. Ya'ni 7 MeV ga borib qoladi. Pasayadi. Bu yadrodagi nukleonlar soni oshib ketadi, protonlar, neytronlar soni oshib ketadi. Ular orasida protonlar orasida klon tarishi tufayli og'ir elementlar bog'lanish energiyasining qiymati, solishtirma bog'lanish energiyasi qiymati kamayib ketadi. En yukarı bağlanış energiyası temir elementi oblastiga to'g'ri keladi. Onların bağlanış energiyası 8.8 MeV atrofida bo'ladi. Og'ir elementlarga qarab kamayib boradi, uranga bor, masalan 7 MeV bağlanış solishtirma bağlanış energiyasiga ega bo'ladi. Yani yadroning mustahkamligini xarakterlashda bağlanış energiyasidan tashqari zichlashish koeffitsiyenti ishlatiladi. Yani zichlashish koeffitsiyenti ishlatamiz. Har bir nukleonga to'g'ri keluvchi defekt massaga zichlashish koeffitsiyenti deyiladi. Yani har bir nukleonga to'g'ri kelayotgan. Masalan, uchun buni yozishimiz mumkin. F harfi zichlashish koeffitsiyenti F harfi bilan belgilasak, delta M massa defektining massa soniga bo'lamiz. Masalan, massa defektining qiymatini biz bilsak, masalan, uran elementida massa soni 235. O'shanga bo'lsak, o'sha elementdagi zichlashish koeffitsiyentini topishimiz mumkin bo'ladi. Endi protonlar ve neytronlar soni sehrli sonlar deb nom olgan. Masalan 2, 8, 20, 50, 82, 122 sonlarga teng bo'lganda yadrolar ayniqsa katta turg'unlikka ega bo'ladi. Bo'lib, ular tabiatda keng tarqalgan. Ya'ni bog'lanish energiyasi ularda katta. Ya'ni bunday elementlar tabiatda juda ko'p tarqalgan. Masalan geliy 2ga 4 Yakın kislorod 8'ga 8, 16'da bo'lyapti. Yok tabiatda eng turg'un, og'ir elementin turg'uni, mesela qo'rg'oshin. Uning zaryadi 82'ga teng. Tabiatda eng ko'p tarqalgan. Yakın uran elementi ham ko'p tarqalgan, uning mesela neytronlar soni 126'ga teng bo'lyapti. Masalan, uran 238 tabiatda ko'p tarqalgan. Demak, bu yadrolar sehrli yadrolar hisoblanadi. Demek ki sehrli yadrolarning nukleonlar soni proton neytronlar soni sehrli songa teng bo'ladi. 2 ga, 8 ga, 20 ga, 50, 82, 126 ga teng bo'ladi. Bu yadrolar katta turg'unlikka ega tabiatda ve keng tarqalgan. Protonlar ve neytronlar soni sehrli songa teng bo'lsa, yadrolar ayniqsa juda katta turg'unlikka ega bo'ladi. 2 karra sehrli yadrolar deb ataladi. Yani soni o'sha sonlarga teng bo'lsa. O'rtacha solishtirma bog'lanish energiyasi ko'pgina yadrolar uchun 8 MeV nukleonga to'g'ri keladi. Ya'ni solishtirma bog'lanish energiyasi, ya'ni buni tushuntirib o'tdim, bitta nukleonga to'g'ri keladigan energiya. Ya'ni bitta nukleonga to'g'ri keladigan energiya o'rtacha qiymatini oladigan bo'lsak, 8 MeV. Ya'ni buni eng yuqori temir oblastiga to'g'ri keladi desam, 8.8 MeV dedim. Og'ir elementlar 7 MeV dedim. O'rtacha 8 MeV ni tashkil etadi. Bu elektronlarning atomda bog'lanish energiyasi juda katta. Eng og'ir elementlarda ham K elektronning bog'lanish energiyasi 0.1 MeV ga oshmaydi. Ya'ni biz ko'ramiz, ko'proq vodorod elementida ko'proq ishlatamiz. Vodorod elementida proton tashqi qavatda elektronni 13.6 elektron volt bilan ishlab turibdi. Yani elektromagnit kuchlar proton bilan elektron orasida ta'sirlashuv, ya'ni ushlab turadigan kuchimiz 13.6 ya'ni elektron volt. Og'ir elementlarda protonlar soni oshadi, tashqi qavat elektronlar soniga teng bo'lyapti. 3 qavatdagi elektronni bog'lanish energiyasi 1 MeV dan oshmaydi ekan. Shuning uchun ham tabiatda uchraydigan gravitatsiya, elektromagnit kuchsiz o'zaro ta'sirlashdan farqli ravishda yadroviy ta'sirlashuv, ya'ni kuchli o'zaro ta'sirlashuv eng katta ta'sirlashuv hisoblanadi. Masalan, kuchli ta'sirlashuvning qiymatini doimisin 1 desak, elektromagnit ta'sirlashuvimiz, ya'ni elektromagnit ta'sirlashuv undan 100 marta kuchsiz hisoblanadi. Endi solishtirma bog'lanish energiyasining o'rtacha qiymati 8 MeV nukleon bo'ldi.
o'zgarmas bo'lishligi yadro kuchlari qisqa masofada ta'sirlashuv xarakteriga ega ekanligini deyishga asos bo'ldi. Ya'ni yadro kuchlari bizga sezilmaydi, lekin tabiatda eng kuchli ta'sirlashuv. Eng kuchli ta'sirlashuv u qisqa masofada bo'lgani uchun bizga sezilmaydi. Ya'ni 14-15 metr masofada o'sha ta'sirlashuv sodir bo'ladi. Uning tashqarida u sezilmaydi. Tashqarida undan uzoqlashsa zarralar ular orasidagi yadro ta'sirlashuv mavjud bo'lmaydi. Haqiqatan ham yadroda A nuklon qolgan A minus 1 nuklon bilan ta'sirlashganda bog'lanish energiyasi massa sonining kvadratiga bog'liq bo'lar edi. Aslida esa bog'lanish energiyasi massaning o'ziga to'g'ri proporsional. Massa sonining o'ziga to'g'ri proporsional. Birinchi darajasiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni bunu bu jihatini bilib ko'radigan bo'lsak, yadro kuchlari to'g'nish xarakteriga ega. Ya'ni to'g'nish xarakter deganda bu yerda yadroning bog'lanish energiyasi 8 mevdan oshib ketmayapti. Yadro energiyasi qaysi jarayonlarda vujudga keladigan, qancha energiya ajratilganini bilish mumkin bo'ladi. Ya'ni yadro energiyalarimiz, yadro reaksiyalarimiz har xil sodir bo'lishi mumkin. Ekzotermik, endotermik, biri energiya yutilishi bilan sodir bo'lsa, biz energiya berib reaksiyani sodir qilsak, biri o'zidan o'zi sodir bo'ladi. Endotermik, ekzotermik reaksiyalarda. Ya yengil yadrolar qo'shilish jarayonida, ya'ni hosil qilishda solishtirma bog'lanish energiyasi farqiga to'g'ri keladigan energiya ajraladi. Ya'ni termoyadro reaksiyasi. Ya'ni bu quyoshda bo'ladigan jarayon, termoyadro reaksiyasi biz hozir eksperimentlarda termoyadro reaksiyasini hali boshqarilganimiz yo'q. Ya'ni quyoshda termoyadro reaksiyasi ketyapti. Ya'ni vodorodning izotoplari bor, aytib o'tdim. Izotop, ya'ni birinchi vodorod, deuteriy, tritiy. Vodorod izotoplari birikish natijasida geliyga aylanadi va yuqori energiya ajralib chiqyapti. Bu reaksiya termoyadro reaksiyasi hisoblanadi. Ya'ni bunda juda katta miqdorda energiya ajriladi. Bundan tashqari, og'ir yadrolar bo'linishda ham o'rta yadrolar hosil bo'ladi va juda katta miqdorda energiya ajralib chiqishi mumkin. Ya'ni yadro bu energiyasi foydalanishimiz mumkin. Masalan, 1 gram uranda 3,5 tonna tosh ko'mir yonganda teng energiya ajralib chiqyapti. Ajralib chiqadi. Chiqadi. Bu energiyani biz boshqara olishimiz kerak. Boshqara olishimiz kerak. Lekin buning xavfli taraflari ham bor. Ya'ni o'sha yonib qolgan yoqilg'ini misol uchun chiqindilarni chiqarishimiz kerak. Ular atrof muhitga juda katta miqdorda radiatsiya tarqatadi. Shuning uchun buni mukammallashgan texnologiya asosida ishlab chiqish kerak. Bugungi kunda turli xil yo'lda reaktorlarda turli xil usullar yordamida boshqarilyapti. O'shalarni energiya tejamkor usullari o'ylab bizga insoniyatga foydali jihatlari olinyapti. Yadroning umumiy xususiyatlari haqida gapirib o'tdim. Bundan tashqari yadro fizikasida olingan bilimlarimiz yordamida tabiatda rivojlanish bugungi kunda juda katta rivojlanish bo'lyapti. Misol uchun meditsinada qo'llanyapti yadro nurlanishlari yoki turli xil sohalar hamma sohaga kirib borgan. Hamma sohada yadro nurlanishdan foydalanib, yangi texnologiyalar yaratilyapti. Bugungi asosiy mavzumizda ma'lumotlar shular. E'tiborlaringiz uchun rahmat.